Menimcha men Rossiyada ko'rganman shunaqa montini. Buni ham ko'ryapsiz, xinkali deydi, ya'ni gruzinskiy. Bundan tashqari qurtoba bo'lyapti, hozir ko'rsataman. Buni men nomi? Salat Mursko kapris. Mursko kapris. Bunisi Xachapuri ajarskiy bu. Gruzinskiy. Gruzinskiy. Zo'r ekan mazasi. Mazasi zo'r. Dahshat. Hozir bitta tanishtiramiz, aka, qarang. Bu xachapuri. Bunimiz xinkali. Bu gavyadinasi. Bunda bizda 5 xilidan bor. Gavyadina, baranina, korinisi bor. Sirnisi bor. Sirnisi ichida 5 xil siri bo'ladi. 5 xil siri. И грибной bor, qo'ziqorinli. Qo'ziqorinli. Bunimiz tabiga qarab, boy go'shti, qo'y go'shti, xolasa 5 xil ta'mda qilib beramiz. 5 xil ta'mda qilib beramiz. Ichida bu odamlar so'rashi mumkin, bu qatiq emas, bu matsun. Armiyanskiy qatiq deyshadi buni. O'zimiz tayyorlaymiz buni ham. Mazasi buni ham вообще zo'r aka. Qatib ko'rasiz. Bu-chi? Bu tojiklarning milliy ovqati qurtoba. Qurtoba. Bu mashina tayyorlanadi o'zi, bismillah. Deb ko'rasiz. Mana. Men birda Rossiyada ishlaganimda Eronlar tayyorlagan yeganman. Eronlar tayyorladi Rossiyada, esasizmi? Ta'mirachimiz ham istadi. Xo'p. Bu nima dediz? Bu xinkali. Gruzinskiy. Gruzinskiy. Ha. Ko'ryapsiz qottanligini? Ichidan suv oqib turadi noqchizaga. Bu qarang. Suvni qarang. Ichida go'shtlarni ham qarang. Qarang, bitta da'at ko'ramiz, sizlar nomlayman. Piyoz ham bo'lmasa ekan, go'sht o'zi bo'ladi. Go'sht o'zi 100% go'sht, mesni o'zimiz halol. Bexijolat. Mazasi ham zo'r ekan. Hozir bundan tashqari nechta ovqat bo'ladi? Bundan tashqari 25 xil ovqatimiz bor. 25 ovqat bor. Qanaqa ovqatlar? Xo'p, bizda donorimiz bor. Turetskiy 100% mesni, 100% go'sht yeymiz, qiyma yemaymiz. Ko'chadan go'sht olmaymiz. 100% o'zimiz mesni qossoblarni so'ydirib, o'zimiz yeymiz. Bundan tashqari sushimiz bor bizda. Yapon kuxnyamiz ishlaydi. Sushistimiz Yaponiyada ishlab kelgan 100% yaxshi povur, eng zo'r povurlarni ishlatamiz. Hop, bu xinkali'da Gruziyada ishlab kelgan o'zimizni tanishimiz qiladi. Mazasi ham zo'r. Mazasi zo'r. Lekin haqiqatda mazasi o'g'il bolaga zo'r ekan. Bularchi suvlar. Bu o'zim Yevropada ishlaganman, barda oshxonada ishlaganman. Buni o'zimni shogirdim qiladi. O'zimiz andijonlik bola, Instagramda ko'pchilik taniydi. Andijonlik, o'zimiz barmerimiz. Hozir men sizlarga lokatsiyasini ko'rsam, lekin o'g'il bolaga qurtoba ham, bu monti ham, xinkali ham вообще zo'r ekan. Buni hozir yeb ko'ramiz. Endi yeb ko'ramiz, keyin sizlarga lokatsiyani tushuntiramiz. Bolaga montini ham yedik, qurtobasini ham yedik. Hammasi zo'r ekan. Taklif qilaman kelishlaringni. Bundan tashqari 30 xil ovqat bor deyilyapti. Mana Madlen nomi, Archazorni bilasizlar, Kirgili Dvorets ro'parasida mana. Dvoretsni bilasizlar, Kirgilidagi shu ro'parasida joylashgan Archazorda parkovka masalasi ham muammo emas. Moshada kesalar. Undan tashqari batda bir 30 xil shirinlik, bir 20 xil marojna bo'lar ekan. Hozir aka, данный момент men obuna